Tasavvur qiling. Siz futbolsiz. Jamoangiz bilan finalda, penaltilar seriyasida turibsiz. Agar gol ursangiz, jamoangiz chempion bo'ladi. Agar gol ura olmasangiz, unda qanday ahvolga tushgan bo'lar edingiz? Har holda final, penaltilar seriyasi. To'p oldida siz turibsiz. Barchasi sizga bog'liq. Assalomu alaykum qadrdon do'stlar. Sizlar bilan yana Zamon TV kanali. Bugungi roligimizda siz azizlar uchun futbol bo'yicha nufuzli turnirlarda o'yindan so'ng bo'lib o'tgan penaltilar seriyalarida xatolikka yo'l qo'ygan penaltichilar top 5 taligini taqdim etamiz. Demak, biz boshladik. 2012-yil Chempionlar Ligasi hal qiluvchi o'yinida Bavariya Chelsea bilan to'qnash keldi. Qo'shimcha taymlarda Arjen Robben 11 metrlik zarbani yo'qqa chiqarmaganida balki nemis klubi g'alabani tantana qilgan bo'larmidi. Lotareyalar bahsida 4 yil avvalgi imkoniyatni boy bergan londonliklar bu safar g'alabani qo'ldan chiqarishmadi. Bunga Schweinsteiger ham ma'lum darajada ko'maklashib yubordi. Uning so'nggi zarbasi darvozaga borib tushishni istamadi va Chelsea prezidenti bo'lmish Roman Abramovich nihoyat o'z orzusiga yetdi. U buning uchun Robben va Bastian Schweinsteigerga alohida minnatdorchilik izhor qilsa arziydi. Yilgi mundial finalida Zidane Materazziga kalla qo'ymaganida ko'pchilik Trezegeni eslagan bo'lar edi. David Trezege o'yindan keyingi lotereyalar seriyasida shu qadar kuchli zarba yo'lladiki, natijada to'p darvozaga ustunlarini zir titratib yubordi. Oxir oqibat ushbu xato fransuzlarga qimmatga tushdi va Italiya o'z tarixida 4-chi chempionlikni tantana qildi. 2005-yilgi Chempionlar Ligasining finalida Milan 3-0 hisobdagi g'alabani saqlab qola olmadi. Liverpool aql bovar qilmas darajada o'z irodasini namoyon qildi. Penaltilar seriyasida ruhiy ustunlik ingliz klubi tomonida edi. Biroq milanliklar Shevchenkoga juda ham ishongandi. Andrey hal qiluvchi zarbada Jerzy Dudekni alday olmadi va qizillar Chempionlar Ligasidagi 5-chi g'alabalarini tantana qilishdi. Milan esa 2 yildan so'ng munosib o'ch ola oldi. 2008-yil Roman Abramovichning Chelsea'si nihoyat Yevropa Chempionlar Ligasi bosh sovrinini qo'lga kiritish uchun juda ham yaqin kelgan edi. Aristokratlar Qizil Iblislar bilan 120 daqiqa mobaynida g'olibni aniqlay olishmagach, penaltilarda o'z omadlarini sinab ko'rishdi. United safida Ronaldo adashgach, londonliklarning imkoniyatlari ancha oshgan edi. Eng so'nggi zarba yo'liga klub sardori bo'lmiş Jon Terry keldi. Agar u gol ursa, Chelsea o'z tarixida birinchi marta nufuzli sovringa ega chiqar edi. Biroq Jon zarbada adashdi. Keyinchalik Anelka ham xatolikka yo'l qo'ygach, Abramovichning orzusi ushalishga kamida keyingi yilga qoldirildi. 1994-yilgi mundialda Roberto Baggio Italiya terma jamoasini finalga qadar yetaklab keldi. Hal qiluvchi o'yinda ham u ajoyib o'yin namoyish etdi. Uchrashuvda hisob ochilmagach tomonlar penaltilar seriyasiga murojaat qilishdi. Italiyaliklarning hal qiluvchi zarbasini ijro etish uchun to'p oldiga Roberto keldi. Uning zarbasi hattoki aniq ham chiqmadi. Natijada braziliyaliklar jahon chempioniga aylandi. Bajjoning o'zi esa ana shu noaniq penaltidan so'ng juda ham tushkun ahvolga tushib qolgan edi. Aziz do'stlar, yana penaltida adashgan qaysi yulduz futbolchilardan tanisiz? Buni kommentariya yozib qoldirishni unutmaysiz degan umiddamiz. Sizlar bilan Zamon TV kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang. Keyingi roliklarimizda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling.